E, мужик, e, мужик. O'zingdan ko'rsat. Don Ziki. Azizbek, Voy, мужик bo'l. Давай. Давай, erkakcha boshlayman. Kallani tiqaman degandilar. Kallani tiqing, давай, o'rtoq. Tiqing kallani. Yaqinroq olib keling, ana. Ko'rsating, tiqing kallani, ana. E, мужик! E, мужик! O'zingdan ko'rsat. E, issiq sovuqda o'tkazmaydi deyatuvding. O'tkazdirmaydi. 40 mingdan Salqin boshlanadi. bo'lib qoldi. Mana shu joyda jami 45 ming so'mdan qilib berishyapti. 5 santimetrdan 10 santimetrgacha bo'lyapti. Haqiqatdan ham issiq sovuq umuman o'tmaydi. E, yana bir marta erkakcha. Ikkinchisi ham bor. Agar yutsam o'lasan, qarab turib ket. Don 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 ziki. Don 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 ziki. Voy mazi. Мужик, mana ichaman degandan keyin dedi, ichib ko'rsatdi. Og'ringizni aytib keting, O'zbekiston bo'ylab bu narxlar. O'zbekiston bo'ylab bir kvadrati bemalol aloqaga chiqasizlar. Hozir vodiyda narxi 45 ming so'm. Ha. Boshqa joylarga ozgina qo'shilib qoladi. Ichamiz. Bo'ldi, ichamiz. Do'stim, iltimos, boshqa narsa olib ko'ra beraman. Ichamiz, ichamiz, ichamiz. Bo'ldi. Xullas, aloqaga chiqinglar. Agar aytib qo'ying, men yutsam o'lasan. Mana shu yerda yumalab berasan. Yumalab Tamom. beraman. Bismillah. Banas bor.